Bu ko'chatlarimiz chiqib ketyaptimi уже? Ha? Tayyormi? Tayyor, xudo xohlasa, tushib. Ha. Yaxshi, mana vaqtida olib ketsa bo'lar ekan-ku mana. Ha, mana terib taxlab qo'yishibdi chiroyli qilib. Agronom turk emasmi? Agronomlar Ha? bo'lsa kerak. Ha, turkmi? Men bunaqa deyapman, akalar, mana turk agronomlar mana shunaqa kichkina kichkina qilib ekishadi. Kichkina bo'lsa ham tayyor yetilgan законный ko'chat, qaranglar, шоколад. Ki bizanikilar katta katta qilishadi, lekin G'unchalatib, даже g'unchani gulini ko'rsatib keyin ekishadi. Ha, Shavkat, bunaqa ko'chat kamdan kam chiqaramiz, mayda ko'chatligini. Lekin eng ana ideal paytlardan bittasi mana shu. Eng zo'r ekadigan payt mana shu Yerga haqiqatdan tushganda akalar. yurishi tez. Inshaalloh. Чёткий bo'lgan. Ildizam chopqillab ketadi. Anchadan beri bunaqa vaqtida chiqarmayotgandi bunaqa paytida. Ha. Biz ham xursandmiz deydi. Mana shunaqa ekinglar, maza qilasizlar akalar. Mana shundoq ekinglar, ko'chatda qaranglar, mana. Shu idealda. Tutib ketishi ham, hammani olib ketishi ham, ildizlar o'zi hammasi полный kelib bo'lgan buni.